assalomu alaykum avvalo barcha yurtdoshlarimizni ulug'hayom ramazon hayit bayrami bilan samimiy tabriklaymiz bayram munosabati bilan yurtimizda 10-11-12 aprel sanalari rasmiy tarzda dam olish kuni sifatida belgilandi barchamizga ma'lum mazkur kunlarda juda ko'pchilik fuqarolar dam olish hordiq chiqarish maqsadida so'qoq qiziltog' kabi manzillar sari yo'l olishadi yo'llarda tirbandliklarning oldini olish harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida joriy yil 10 apreldan 14 aprel sanasiga qadar yuqorida keltirib o'tilgan manzillarga borish va qaytishda harakatni to'g'ri tashkil etish borasida tegishli chora tadbirlar belgilandi bularni quyidagi xarita yordamida izohlash orqali osongina tushuntirib o'tamiz misol tariqasida so'qoq manziliga borish maqsadida toshkent shahridan yo'lga chiqib yangi o'zbekiston yo'li bo'ylab harakatlanib to'rt yer o'n ikki avtomobil yo'liga chiqib chap tomonga burilasiz va taxminan sakkiz yuz metr harakatlanib o'ng tomonga to'rt yer o'n besh yangi bozor parkent qizil tog' avtomobil yo'liga burilasiz mazkur yo'l bo'ylab so'qoq yoki qiziltoq kabi dam olish hududlariga borishda transport vositalarining harakatlanishi uchun hech qanday cheklovlar yo'q faqatgina so'qoq sanganak nevich va novda kabi manzillarda xordiq chiqarib bo'lganlar ortga qaytishda parkent yangi bozor yo'li orqali emas balki 4R15 besh avtomobil yo'liga chiqib chap tomonga burilib to'rt yer o'n olti Juma bozor bardanko'l avtomobil yo'li orqali yana 4R12 ikki avtomobil yo'liga chiqib olishlari mumkin e'tibor bergan bo'lsangiz so'qoq manziliga borish va qaytish alohida yo'llar orqali tashkil etilgan bo'lib maqsad boruvchilar uçular qaytuvchilarga qaytuvchilar esa boruvchilarga xalaqit bermasliklari inobatga olingan to'rt yer o'n besh avtomobil yo'lining 44 va 48 sakkizinchi kilometrlari oralig'ida haydovchilar uchun harakatlanish bir tomonlama tashkil etilgan so'qoq hamda sanganak nevich va Novda kabi manzillardan qaytuvchi uç, haydovchilar qayt uchun xaritada ko'rib turganingizdek tegishli belgilar ya'ni uchu bir kirish taqiqlangan taqiqlovchi belgi to'rt biru uch harakatlanish chapga buyuruvchi belgi beshu besh bir tomonlama harakatli yo'l va beshu olti bir tomonlama harakatli yo'lning oxiri axborot ko'rsatkich belgilari o'rnatilgan haydovchilardan tirbandliklarni hamda ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida tashkil etilgan ushbu chora tadbirlarni to'g'ri tushungan holda yo'llarda harakatni tartibga soluvchi xodimlarning ishoralariga yo'l belgilari va chiziqlarning talablariga qat'iy rioya etgan holda tartib va intizom bilan harakatlanishlarini so'raymiz yana bir bor barcha yurtdoshlarimizni ulug' ayyom ramazon hayit bayrami bilan samimiy tabriklaymiz barchaga hamisha xavfsiz va ravon yo'llarni tilab qolamiz